Toshkent shahar va Yakkasaroy tumani hokimlari davlat tili maslahatchilari bilan birgalikda tuzilgan ishchi guruhi Bobur ko'chasi hamda Shotor Ustaveli ko'chalari bo'ylab joylashgan turli korxona, tashkilot va do'konlardagi tashqi yozuvlarni o'rgandi. Tadbirkorlarga peshlavhalar, e'lonlar davlat tilida yozilishi kerakligi tushuntirildi va ogohlantirish xatlari berildi. Toshkent shahri hokimligi ish rejasiga muvofiq tuman davlat tili maslahatchilari bilan aholi gavjum joylarda, shoxobchalarda, shoh ko'chalarida tashqi yozuvlarni tartibga keltirish bo'yicha har haftada 2 marotaba o'rganishlar o'tkaziladi. O'sha ishchi guruh tomonidan tuzilgan xodimlar bilan birgalikda o'sha tashqi yozuvlar, peshlavhalar, e'lonlarni har doim muntazam ravishda o'rganish ishlari olib boriladi. Agarda kim noto'g'ri yozuvda reklama, peshlavhalar ko'rilgan bo'lsa, uni aniqlab, ogohlantirish xatlari berilgandan keyin o'zgartirish kiritilgan. Hamda xato bilan topilgan peshlavhalar, e'lonlarni o'zbek tili, lotin yozuvida hamda tarjimasi rus tilida, ingliz tilidaligi peshlavhalar hamma e'lonlar ko'rsatib, joyiga osilib qo'yildi. Ko'chalarda reklama matnlari, do'konlar va tashkilotlar peshtoqlaridagi yozuvlar va ularning izohlari turli tillarda yozilganini ko'p uchratganmiz. Bu turistlar va ko'p millatli xalqimiz uchun yaxshi albatta. Ammo bu masalada ham qonun talablariga rioya etilishi maqsadga muvofiq. Davlat tili to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 20-moddasiga asosan lavhalar, e'lonlar, narxnomalar va axborotlarni avvalo davlat tilida berish va boshqa tillarda takrorlash mumkinligi talabi belgilangan. Reklama to'g'risidagi qonunning 6-moddasida, demak, reklamaning tili haqida talablar belgilangan. Bu talablar O'zbekiston Respublikasi hududida reklamalar davlat tilida tarqatilishi belgilangan va boshqa tillarda takrorlanishi mumkinligi ham belgilab qo'yilgan. Lekin boshqa tilligisi davlat tilidagiga qaraganda kichikroq hajmda va umumiy, demak, reklamaning maydonining 40%dan oshmasligi belgilab qo'yilgan. 2023 yil 6 oylik o'rganishlarini tahlil qildik. Unga muvofiq davlat tiliga mos bo'lmagan, davlat tili haqidagi qonunni talablariga mos bo'lmagan, demak, tashqi yozuvlarni o'zgartirishi lozim ekanligi topilgani, demak, 5000 ga yaqin 4890 tasi, demak, o'zgartirishi lozim deb topilgan va shundan, demak, qariyb 60% o'zgartirildi bugungi kunda. O'zgartirilmaganlari esa bu nomlar bilan bog'liq masala. Demak, o'sha davlat ro'yxatidan o'tganda u o'sha korxona bo'ladimi, ishlab chiqarish bo'ladimi, tadbirkor o'zini o'sha olib borayotgan faoliyatini davlat ro'yxatidan shu nom bilan o'tkazganligi bilan bog'liq. Mana shular, demak, o'zgartirilmagan bo'lishi mumkin. Buni biz o'zimiz o'sha Vazirlar Mahkamasiga o'zimiz takliflarimiz berganmiz. Buni ham tartibga keltirish bo'yicha men o'ylaymanki, yaqin kunlarda buni tartibga solish ham, demak, tartibi o'zgaradi va, demak, bizni o'sha qonun talablarini ijrosini ta'minlashga bizga yana ko'mak bo'ladi. Yakkasaroy tumanida 4500 ortiq tadbirkor faoliyat yuritadi. Ular bilan aynan tashqi yozuvlar masalasida tushuntirish ishlari olib borilish natijasida 40%dan oshiq peshlavha e'lon yozuvlarini o'zgartirishga erishildi. Biz 2 yil oldin shu joyni xususiy tadbirkor hisobida xususiy lor klinika tariqasida shu ochilgandi. Endi bilasiz, hozir tadbirkorlar o'z faoliyatini ko'rsatish uchun nimaligini reklamalar beriladi. Reklama qilish masalasida biz shu dizaynga ko'ra buyurtma berdik reklamalarga. Faqat reklamalarimiz asosan rus tilida, kirillda bo'lgandi. Chunki reklama tayyorlagan odamlar ham asosan rus tilida gaplashadigan odamlar edi. Bizga hech narsa yetishmagan sababli qilingandik. O'tgan yili hokimiyat xodimlari kelishib, davlat qonunlariga ko'ra o'zbek tilini rivojlantirish masalalari bo'yicha reklamada ham o'zbek lotin alifbosida bo'lish kerakligi haqida ogohlantirish beruvdilar. Endi hurmat qilamiz, qonunlarni hokimiyat xodimlarini aytganlarini qilib, bor reklamalarimizni o'zgartirdik. Shuni orasida rus kirilldan tashqari o'zbek lotin alifbosida ham xuddi shu narsalarni reklama qilib joylashtirdik. Men hozir
kelgan odamlar ham hammasi xolasa rus tilida, xolasa o'zbek tilida o'qib, ma'lumotini olib, inshaalloh kelib turishibdi. Vatanga davlat tiliga bo'lgan ehtiromni yosh avlodga she'r yodlatish, insholar yozdirish bilangina emas. Kundalik hayotimizda ko'p bora uchraydigan reklama yozuvlari, e'lonlarni imloviy xatolarsiz yozish bilan ham singdirish mumkin.